Salam, sevimli dostlar, yaxşımısınızlar? Görüp atqanыңlar Şinjan Mısıran Yemeklik Çeklik Şirketi tajdarlığıdaki Ailem programısı. Ben program riyasətçisi Tılraba Abdız. Programımızda Şinjan Tılraba Medeniyet Taqtiş Çeklik Şirketi Çümülü Ballar Yürüşlük Məhsulatları, Şinjan İdrak Psixik Taraqqiyat Mərkəzi, Şinjan Ünüm Medeniyet Taqtiş Çeklik Şirketi birləşib işləyən. Programımız yana Şinjan Əl-Xumar Məbləğ Siliş Çeklik Şirketi və Şinjan Abidə Biopentexnik Çeklik Şirketi alaydı qollğan. Sevimli dostlar, her son programımızda cemiyetimizin her saha, her kesbedeki netice kazangan İlğar İdidik atallar bilen birlikte ulanın perzent terbiyeleş jarayonidagi qiziqarli hikoyalar quloq saldık. Programımızga yana psixiklik yetaklaşıp berish uchun Şinjan İdrak Psixik Taraqqiyat Mərkəzidən Mubarak Malımның alay təklif qildik. Mubarak Malım qarşı alamiz. Rahmet. Ondaqda bu son programımız təklif qilgan söyümlük aile əzaları zadi kimdi? Ulanın perzent terbiyeleş jarayonida qanday qiziqarli hikoyalar bordi? Birlikte quloq salaylik. Şinjan Əl-Xumar Məbləğ Siliş Çeklik Şirketining Ürümçi Melisa Biopentexnik Çeklik Şirketining baş direktori, Sanji Əl-Xumar Grim Buyumlar Çeklik Məsuliyyət Şirketining məsuli Əkbər Toxtaxun və onun omaq pərzəndi. Buldu, bugünkü programımızda təklif qilgan söyümlük ailə əzalarımız bilan birlikdə bir tanışıb baxaylik. Qarşı almışsınızlar. Yaxşımısınız? Yaxşımısınız. Unda xo'sa ikraldik dostlarımızga bir qizg'in salomlaringlarni anglaylik. Yaxşımısınız? Men Əl-Xumar Məbləğ Siliş Çeklik Şirketining baş direktori Əkbər Toxtaxun bo'laman. Hammalarga o'tliq salom. Qarşı alamiz. Chiroyli xonimimiz bilan tanishib qoldik. Salam kimchilik, men Maynur, odatda yo'lchimlik xizmati yordamlashgach, oilada bolalarga mas'ul bo'lman. Qarşı alamiz. Yaxşımısınızlar, mening ismim Abdullah Ekber. Men tan tarbiyani yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi. Qaysi maktabda? Yo'q. Qanchinchi yilda? Sininchi. Ha, yaxshi. Bu maq qizchi? Mening ismim Muxlisa Telyusoy. Ha, yaxshi. 6 yoshga kirdingiz. Shunami? Maktab kirdingizmi, deh kirmadingizmi? Deh kirmadingiz, ha? Ummaq Muxlisaning chichi bek chiroyli ekan, ha? Odat chichingizni nimda juysiz? Nima deysiz? Nimning supasi? Axromanning supasi. Sen uyda cho'melning supasi yo'qmi? Chaq qo'ydim, ha. Al-Xumarning mushu bu chash asrash mahsulotlari, ha, ilaqi quyruqmi, undan keyin jigdiyilmi deganda ishlagan mushu chash asrash mahsulotlaringlarni men shiltib baqqanchu, bu bek yaxshi xalqimizning yaxshi ko'rishiga erishgan shunaqu. Umaq bolalarimiz uyda shuni shiltamdi. Odatda hamda qizi chich uzunroq bo'lgandan keyin shunga to'liq quyruq maynikidan bir qadar tabiiy emasmi? Shunday ko'proq ishlatadi. Demak, undan so'ng mushniki tabiiyligiga sizlar o'zinglarmi haqiqiy guvoh bo'la olasiz-da? Albatta. Chunki ko'pincha odamlar shu mahsulotlarga nisbatan tushunchi to'g'ri emas-ku. Ba'zi narsalar faqat ismi bilan bor buniki deb o'ylaydi, lekin biz shu ishlatgan har qanday mahsulotimizga nisbatan shunun qatqan masalan quyruq may degan bo'lsa, quyruq may qaytilib ishlangan har qanday so'pinda quyruq may biz rasmiy shu qassobning oldidan quyruq mayni ekilib, biz uni go'sht to'g'raydigan mashina bor emasmi? Shuni to'g'rab, ezib, aning keyindan balkim biz demaklar bilamiz, biz kichik vaqtimizda jigida qilgan bir ishlar bo'lgan, quyruq mayni kuydirib o'qilibchi. Biz shuni jigida qilib, oxirida to'ngmay bo'lganni, endi biz shu so'pinga ma'lum o'zimizning bir tadqiq chiqqan reseptlarimiz bor. Boshlashtirgan. Shuning asosan shu to'ngmayni ilib, so'pinga qaytib ishlaymiz. Demak, haqiqiy o'zinglar shahid bo'lganliginglar uchun texnik ishonchlik ishlatar ekansizlar-da. Bundan bek ta'sirlandik-a, nurg'un mahsulotlarda hamda masalan tichuvu deb ishlatadi ba'zilar hamda balkim zavodlarda eng tabiiy tarkiblarni ishlatgan bo'lishi mumkin, lekin qassobning oldidan o'zi berib chiqib ekilib degan hikoya meni bek hayron qoldirdi. Shunaqa ma'lum. Undan bo'lsa siz shu Al-Xumar shirkatida ishlayotqili yoki shu Al-Xumar bilan bir qadamda mengayotqili qancha vaqt bo'ldi? 6 yil bo'ldi, 7-yilga qadam qo'ydim. 7 yildan beri hamda Al-Xumarning nurg'un taraqqiyotlarga, nurg'un ishlarga shahid bo'ldim. Shahid bo'lib kelyapmiz. Endi 2014-yili men dastlabda Al-Xumar bilan uchrashgan, 2014-yil uchrashgan vaqtda zavodda men bir oddiy mundaqcha vaqtda isklachi deb qo'ymizmi? Bir isklach bo'lib ishlaganchi, bu isklach qanday desam, meniki maxsus isklach turib mal yutkab mal qilgan isklach emas. Men kompyuterdagi sklatchi. Ya'ni qancha mal kirdi, qancha mal chiqdi. Masalan,
eng oddiysi abaytni aytgan quyruq maydan 2 kilo әкелген болсақ, бұны eritib qilib qo'ygan keyin nechilik may chiqdi. Ya'ni bu nechilik ishlatdik, nechilik qoldi degandek shu ichi qatirgan narsalarni tatib oxirida pishqmalning hisobotigacha bo'lgan hamma hisobotni mening kompyuterimda men boshqarib ashtaq etmaganchu. Shuningdan keyin hamda bu bir isklatchidan, endi oyligim 2000 ko'ylik bir isklatchidan men bara nim qilib 1,5 yil vaqtida oyligi 2000 ko'ylik bo'lgan oddiy bir isklatchidan endi shu 1,5 yil jarayonda endi balkim men shular yarab qoldim deb o'yladim endi 1,5 yil jarayonda men zavod boshlig'i bo'lib o'sdim endi 1,5 yilcha zavod boshlig'i o'sib endi bu jarayonda barliq ishlab chiqarishdan keyin har bir halqalargacha qatnashib masalan abaytni aytilgan shu quyruq mayninki izilishdan tatib oxirida sopon qetilib sopon bo'lib bozor sog'ichi bo'lgan ariqlarniki hammasiga degdek to'liq qatnashdim. Material kirgizish bo'lsin, material chiqish bo'lsin hammasida endi to'liq qatnashdim-da. Shunga Alxumarning har qanday mahsulotiga bo'lgan har qanday bir savol bo'lib qolsa va har qanday muhitda har qanday bir odamlar Alxumar to'g'riliq savol so'rab yo bo'lmasa mush to'g'riliq ba'zi bir mujmal bo'lgan masalalar bo'lib qolsa dadillik bilan qo'rqmay deyalaymiz-da. Chunki ko'pincha holatda shu mahsulot kelgan vaqtida masalan qaysi marka bo'lsin bizning shu jamiyatimizda bu markani kelib chaplagan bu boshqa yerda ishlatgan mal buning faqat marka chaplab kelib ishlatyotdi deb qaraydigan bir ahvol borchu. Alxumar shu yuvish buyumlari sohasida 2008 yil qurilgandan tortib hozirgacha jami 12 yilni tamomlab 13 yil qadam qo'ydik. Mushu jarayonda barliq ishlab chiqarish o'zimizning zavodida bo'lib, o'zimiz shu o'zimizning tadqiqotidan barliq reseptlar bo'lsin va abaytin Larabaxan qiz shunday dedi, masalan, tichuya degan narsa. Demak, mushu mahsulotga bo'lgan tushunchasiniki bir qadar yuqorligining ifodasi bu-chu. Bu tichuya degan narsa nima bo'lsa, shunday o'simlik bo'lsin va ba'zi bir ximiyalik materiallarni orasini ilib olgan ba'zi tarkiblarni ko'chiramasmi? Buningda biz bu reseptni tanishayotganda desak, shunday tichuyalarning o'rnini biz o'zimizning haqiqiy bo'lgan shu tabiiy tarkiblar bilan ani o'rnini taytiqqanda biz ani o'rnini og'izgan. Masalan, zanjivil biz tomoq soladigan zanjivilning yengisini akilib, yana abaytni aytilgan mashinada to'g'rab, izib, siqib, anandiki haqiqiy bo'lgan bir jangjira shuni chiqarib anandiki bir sopon qatimiz-chu. Shu holatlargacha biz tabiiylikka boyaq tichuyalarning o'rnini shuning bilan egallagan ham shuning bilan olgan demakchi. Esimda qilsa Alxumardan eng bosh chiqqan bir Usmonninki bir chasibini bormidi? To'g'ri. To'g'ri, Usmonning. Basimi qimmat emasdi, lekin Usmonning bir chasibini bordi. Biz bek yaxshi ko'rib shiltatdi xudicha bek joshqi bek payizdi. Demak, haqiqiy tabiiy tarkiblar bo'lganligi uchun mana 10 yildan ortiq vaqtdan beri xalqimizning shuna yaxshi ko'rishiga, e'tirof qilishiga, eng muhimi bozordan texmi yaxshi putirab taraqqiy qilishiga erishildi. Shunaqku. Endi o'zingiz mush kasb bilan shug'ullanish jarayonida ballarni-chu ancha-muncha o'zinglarning sexlariga olib ko'rsatadigan, bularni olib mushu jarayonlarda birga ekskursiya qilg'izgan ahvollar bormi, yo'qmi? Bor. Ramslarda danglarlar zoqqa? Ba'zilarda müştərilərdə apamda bağı arzaq iş var. Bu an bağı öydə yox, şu azad bağı gündüz bardığı. Keyin şu biz dadamla tanmamız, yabansa az vaqtda apam bilan mangmiz. Dadam bilan mangajaqda 5-də şu bir tal belə qaba. Birinci qitim şu gilam ba bir tal cho'ng zavodga borgan. Bu yerda men bilan muxlisa tangilikqa mükümlüklan o'ynagan. Aşçaqda bağı men berib baqqan. Shu burun birinchi zavodda kelinam hammasi bir tariqa. Menda chanfanshingliqi transonday bağı aşadan aştrapdiliqi qo'ydigan bağı kichik tayz bağı ashni akilib berdi. Keyin odamlar ashni qilib, iliqi bir tal bosadigan yer bağı asha qo'ydi, oxirida bosdi. Keyin bir tal qilib bo'lgandan keyin mana qo'ydi. Keyin oxirgi odam iliqi ko'ribga yasaydi. Keyin bağı untaldan bağı qo'yib, keyin oxir chiqardi. Keyin oxirida bu bağı ichidagi bağı bu qildigan narsani ben ko'rgan vaqtda shu iliqi
bag'u dadamni bag'u cho'nin qilgan vaqtda men bag'u bir fanchen kirib shu yilqi tilen qilgan vaqtini ko'rdim. Shu yilqi bir tal to'ngda yugisha moya. Demak, shu zot sexga berib, o'rab qachilash jarayonini tushundirganda qildi bizga. Ma'lum bir mahsulotning korobkalarini yaslaydi ekan, uningki uni bir qachilaydi ekan, uni mayaqdiliqi besib so'lov bojonga oldi ekan. Bojonsiga. Onunki 10 taldan bir yashik qachilaydi degan jarayonlarni tushuntirdi. Shunaqo, sizlarcha mush jarayon qiziqarli yoki bo'lmasa sirliqmikan? Shuncha bilindimi? Shuncha yo'q, lekin rostdan payzigan. Payzigan. Chunki bizning o'zimizning qo'ldan nurg'un narsalar chiqyotidi, uningdan biz yo'sigan narsalar do'konlarda setilyotidi. Sen shuni masalan do'konlarga kirib ko'rgan vaqtda qanday hissiyatda bo'lsa? Bir qatam do'kon ko'rgan joyda o'zim qilgan ko'ribkani ko'rgan. Xo'sh bo'ldimi? Uyim men qo'chilgan ko'rib yatirdi deb. Axir keyin bag'o amni ko'rib, texa 10 minut kamigan chaqlar birsi bag'o setib akatdi. Men ashchaqlan bag'o turib men qilganda birlamlab sotib yetirganda. Sen uni qanchalik vaqt qilganding? Sen qanchalik vaqt ketgan shuni qanchaligicha? Bir tal kurubka beklan bag'o osonki 18 minutdan bir tal kurubka. Shu ostining ikki tarafini bir qo'ymaymiz. Bir tal bag'o maya qo'yib, yana bir tarafini bir pasaqlan bo'ldi. Bir chiqdi. Demak, endi hozir bolalar texi 10 yoshmi? 4-sinfda o'qiyotganmiz. 10 yoshga nisbatan endi bir mahsulotning ayni bir sexda ishlanib chiqib, eng oddiy, eng oxirgi bosqichdagi o'rab qachilash bosqichi bilan shunday yaxshi puxta tunishibdi. Bizga ham shunday yaxshi tushuntiribdi. Endi sening masalan keyin cho'ng bo'lganda mushundaq bir camping ishlaydigan yoki bo'lmasa bir korxonchi bo'ladigan orzuying bormi, yo'qmi? Sening nima orzuying bor? Mening shu yaxshi oson bir tabog'i gonzo tipi. Keyin oxirida bag'u vaqtim bor, shu hech qanday bag'u ish yo'q vaqtda yana tabog'i o'yinni bag'u yasab, keyin arzoq pul tepib. Shu o'zim bag'u o'tkin hayotni o'tmay shu. Ay sen o'tkin bor hayot qanday hayot? Bir anglab qaytchim ishni bir anglagim bor. Shu o'tkin hayot degan. Yumshoq safar yotman. Qishimda liqqinamli shu bor. Oldimda jo'nman deyin chomba. Aşağıda menga yetib turib bag'o, aşı denni ko'rib bag'o lishyapman. Lekin men hozirgi seninki butun so'zlash, ifodalash mahoratingdan seni ya aktyor bo'lsam yoki bo'lmasa so'zlash jihatdagi talentingni joriy qildirsang bo'ldi-ku deb o'yladim. Chunki yetib deyish ko'rib kelasiz. Vallahi ifodalayman deydi, sahnada erkin ifodalayolmaydi-ku. Bak obrazli qara bir gap bak yaxshi. Unda biz dadamdan so'rab baqaylar. Dadamning shunday arzusi bormi, yo'qmi? Sizlar endi bolalarga nisbatan cho'ng bo'lganda masalan bolalarni shu mayda korxonchilik jihatda bo'lsin yoki bo'lmasa bir igilik tiklash jihatdan bo'lsin, bir arzusini taraqqiy qildirish o'yingiz bormi, yo'qmi? U jihatdan aska qilsam o'ylashib boqmoqman. Endi bularniki qanday desa, o'g'limningki dastlabdiki shu 3 yoshgacha bo'lgan vaqtdagi arzusi olim bo'lishdi-ku. Shuningdan beri biz menda uyda chaqaga vaqtimizda Abdulla demaymiz-ku buni. Aboshi deb chaqiramiz-ku uyda. Bak yaxshi ya. Endi shuning bir xil nima bo'lib qolish uchun endi yaqinda bu arzusidan voz kechibdi. Voz kechib endi bir xil tanshenja deymizmi? Yuxan keyingisi u. Pishir yuxan bo'lgan. Oxirida kavg'ashga bo'lgan. Kavg'ashga bo'lmoqchi ekan. Endi kavg'ashga bo'lishdiki, endi arzuing nima uchun bo'lsa deb so'ragandimda, bu endi dunyoning sirini ochaman. Endi dunyoda nurg'unligan ichib bo'lmagan sirlar bor ekan. Shuning men shularni ichib hamma odamga shu sirlarni bildirman. Demek için özünün arzusu bo'yicha yashashni umid qilmanchi. Shuning buningga bir xil bisim yoki bu qilishdan oldin uchun hech qanday bir sen andaq bo'lsa, yo bo'lmasa mandaq bo'lsa, yo bo'lmasa buni bek endi cho'ng bir korxonchi bo'lib ketishga, yo bo'lmasa bek puldor bo'lib ketishga degan umidlarim yo'q. Yani faqat o'zining arzusi bo'yicha yashasa, xo'shal yashasa, shuning maqsad, undan boshqa umid yo'q. Andan keyin shu aboshidan bir savol so'rag'im kelyapti menda. Sening nazringda hozirgacha biz ham dunyo shunda taraqqiy qildi, nurg'un sirlar ichilib bo'ldi deb o'ylaymizda. Masalan, men ichilmagan sir yo'q deb faqat o'ylamayman, qarayman, sirlar ichilib bo'ldi deb o'ylayman. Lekin sen yana nurg'un sirlar bor, ichilmagan deb aytgansan-ku.
Mesela senin qaysı sırlar içilmağandı? Bir tal sırrını da baqa. 百慕大三角怎么形成的？ 什么三角？百慕大三角。那是什么百慕大三角degan nima bo'lam bizga 这个不懂的话，能再来个简单点儿的。 ma'qul bo'lam. 宇宙的尽头，或者是平行宇宙。宇宙尽头是什么？mush savolni o'zim bag'o bir o'ylab boqqan. Burun mo iloqi pingshin yujuda mushtaq shashangni bag'o men anglab boqqan. Shu mushu biz bag'o biz turgan mushu faqatla bir tal dunyolar. Biz faqatla mushu butun dunyoni bir tal arliqlar. Ya'ni liqqina bizga o'xshash dunyo bor. Shu pingshin yujo. Keyin yapılsa menchi bag'o yana ikki xillik bor. Birinchisi degan bu yujoni chinto'si yo'q. Siz bag'o eng oxirida chintoni tepib, orqada yana ba deb mangsangiz, amseni bag'o yujoni chiriyasiga qaytib keldi. Yapılsa degan yujoning bag'o chinto'si degan shu xeydun. Sen ben bilmeydiğim bir şey çıksan da görsen. Bakalım CPU'su kızıp geldi yazdı. Şu mesela paralel dünya, pingshin yujo deymiz. Çoğunlar sözünüz mü ilaqi o xuddi mavjud emasdek. U faqat bir ilaqi fantaziyalik bir narsadek, nihoyat ilaqi sovuq bir xil muomala qilamiz. Lekin ma balamdan qaravasak bo'ldi, balalarning nazaridagi dunyo hamda tasvirligisiz ehtimolliklarga to'lganda ma balamning magipini olib men bek yaxshi xo'sh bo'lib ketdim. Masalan, YV空间, RV 空间, DOV 空间 deb 10-12 ga chiqirmiz balama. 四维空间最神秘。对，四维空间deydi. Uni cho'nglarga tushuntirsangiz-chi, ilaqi Her defa anlaymış mesela ben. Her deydi. Lekin bolalarning nazarida u hamda biz ko'zimiz bilan ko'rolmaydigan, biz tasavvurimiz bilan tasavvur qilolmaydigan dunyo bu bolalarning nazarida bor. Ne olsam da apsı izcil ayıldı balla bilen billa Allah'ın terbiyesi emra buluşuğu cıqraq emra bulken o. Ne olsa ama muşu ballada muşundaq bir neslenin şekillenişiga sizce ayıldı qandaq bir işler sebep bo'lib qolgandi? Ailede ben to'liq qo'lidarak amraqchu. Mesela atisi mesela uyimizga bir tal eshik kelib qolgan bo'lsa, shu eshikni biz bir narsa qilib yoki o'yin qilib anoniki tashlaymiz-ku. Tashlab ketmaymiz-da endi. Ama olamdan siri to'g'riliq endi birga kitoblarniki ko'proq yordam bo'ldi. O'g'lim kitob o'qishmak amraqchu. Uyimizda endi eng ko'p narsa kitob. Odatda bizningki yotoq uyimi, hatto o'birnimi kitobxonada endi bu shunday. O'birni kirsin endi kitob odatda nurg'ada ota-onalar bolalarning o'birni kitob o'qishini to'sidi. Ammo to'sish to'g'ri emas deb qarayman-chu. Chunki u bir bolalarning erkinligi, shu narsa qiziqqanligi, shuning odat o'birni kirishdan olib cho'qim bir kitobni ko'tarib ketib, ashada bir o'qib, uni qaytib chiqdi bu o'zining qiziqishida. Ananki emirga tamoq yeyish aralaqidimi? Shundaq. Adni bir kitobni apagan bo'lsam, shu kitobni bir tugatmaycha bu bolaning uyqusi uyqolmaydi, xiyol olmaydi. Hatto qiziqdi. Biz endi kichik vaqtlarda masalan bu 4 yosh qizim yangi tug'ilgan mazgil asosiyatan bolalar faoliyatida ko'proq qatnashdik-chu. Shu jarayonda endi biz shu havoning o'zgarishi, yomg'ir degandek narsalarni butunlay qo'l silib yasab chiqqan emas bu. Bu narsalarniki bolalarnikilik biz dastlab ko'rganda bolalarda hech qanday ekstasi bo'lmaydi ekan. Bolalar o'rganda ko'mitaymiz-ki, lekin vaqtning o'tishiga erishib, bola o'zining so'z harakati orqali bizga buni ifodalab berganda. Mesela tünigün uyimizga mesela bu pinshaniki bir eshik paydo bo'lib qoldi. Şu o eshikni tash etishni o'ylashib bo'lib to'xtabdi. Mana bir foydali etaylik deb, shu biz o eshikga bundoq putdan dasayagani qilib, bu eshikni musobaqa ichiga tushib, ichidan chiqib degandaychu. Ochiq holatda bir uyda bir o'yin tayyorlovdi endi. Bu bir oddiy masala endi. Shuning qartan bu narsalar biz cho'qim hozir o'rgatgan narsamiz hozir bizga ifoda bermayotgan bo'ladi-chu. Vaqtning o'tishiga erishib, ma'lum bir narsa kelganda, kichik vaqt o'rgangan narsalar bizga tuyuqsiz bir ma'lum narsa bir ko'rganga degandek ta'sir bergan. Bolalarniki ma'zura qoldi, balki shularning ta'siri bo'ldi deb qarayman. Ben ma'nodan bir narsani his qildim. Pek men yaxshi ko'rgan gapdan birisi chiqib qoldi-chu. Masalan, bir tal eshik bo'lsa-mu, biz uni tashlab etmay, uni bir foydalanib etgandan keyin andin bir taraf qilmaymiz deb. Biz odatda bundoq o'ynaymiz, bolalarga qo'l hunarvanchilik bilan shug'ullantirishni, go'zal san'at bilan shug'ullantirishni biz bek yaxshi ko'ramiz. Ham nurg'un ota-onalar hozir
bek o'ynaydigan bo'lib ketdi-ku. Amis nayt ilmiy qarab, buning foydaliligini nayt yaxshi tushundi. Lekin ba'zilarimiz bundaq o'ynab qilishimiz mumkin. Chuqum bozordan olgan tayyorliqi kauchuklar bilan, bozordan olgan tayyor rangli tayoqlar bilan, esililik yumshoq raqlar bilan andin qo'llanir va uyatsam bo'ldi deb. Bu bir tarpi. Lekin yana bir hozir men ta'kidlamoqchi bo'lgan nima degan odam boyaqidek keraksiz narsalardan. Keraksiz buyumlar bilamdi. Hatto yaproqlar bilamdi. Elaqa nima kuz fasildiki, o'cho'plar, toshlar aldıqamış bir talay narsalarni qo'yib berib balalarga unda bo'lsam ben bunda o'ylaymiz-ku, men uy yasash uchun mundaq narsa ketadi. Ma bir yo'nalish. Lekin yana bir yo'nalish nima degan chaqda unda bo'lsa oldingda balam mundaq narsalar bor, sen buningdan foydalanib nima yasa olaysan. Ma yana bir yo'nalish. Mushu ikki xildagi yo'nalish, tafakkur yo'nalishlik mashig'ini jiqab bergan chaqda balalarning tasavvuriga haqiqatan foydasi bor bo'ldi. Shunga bek suyundim. Abaytın dedi-ku, akınızda bek kitap oqishni yaxshi ko'rdi, dedi shunaqa-ku. Akın siz kitap o'qib beramdi, o'qimamamdi? Ha? 有些时候读，有些时候不读。 Ha, masalan, qanday kitoblarni o'qib berdi sizga? 就是那种那种搞笑的那种。 Qiziqarli kitoblarni sizga o'qib berdi, shundaqmi? Hech qanday kulib ketadi o chaqda. Qanaqa qilsam? 会笑。 Ha, qo'ysa. Bunda osmonlarning, yuruvlarning o'z bildigan narsalarni sizga deb berammi, deb bermamdi? Deydi. Masalan, nimalarni deb bergan sizga? Deb bergan bizga akınız deb bergan gapdan birani. nima 不要说这话内容了。Atigada şu Atigala Black Step Kuge Gedi bu Feytrat deyala. Ha, atdiganda billa kitob ko'rganda fake fan degani deb turibdi. Lekin sen qo'rqding ha, bu shu qo'rqding o'tyapsiz so'nggi nimda o'tdi. Qayslarni o'tdi deb. 电视给他讲一些şu sizlar ishonmaysizlar degan haqiqat bor bir narsa. Ha, bo'ldi mayli. Nazrat qilganda qilma. Tisamlarda. Abaqim diyorsunuz. Tata dedi bu çubuğa çakta dep qilsiz degan chaqda hazırlab cho'q. Hazırlamcho'ng. Ha. Men dadingizni so'radim, dadingiz cho'ng bo'lgan sizlarni nima bo'lsa deydi deb so'radim. Bay Maynur dedi, hamda bolalar bilan har xil faoliyatlarni bekchiq qildik, hattoki yomg'irning qanday yig'ishi deganlardan tortib biz kichikliqi o'yinlarni o'ynab turib sinab qildik deb. Menimcha nima shu bo'pmi kuzatish iqtidori bek yaxshi, anonkin tafakkuri bek bo'l bolalar odatda dala faoliyatlariga bekchiq qatnashgan bo'ldi deb o'ylayman, mening shaxsiy qarashim. Endi sizlarchi mush bolalarni masalan dam olishlarda, sirtlarda birga achqidigan, masalan dallarda faoliyat qiladigan ishlarni ko'proq qilamsizlar. Odatda bizning eng aldirish kunimiz yakshanba kuni bo'ldi-ku. Uydagilar yakshanba kuni dam oldi. Har qanday bir o'rlashtirishlar bo'lsa yakshanba kuni o'rlashtirmaymiz. Endi odatda men jiq o'ylashdim. Dushanba kuni, shanba kuni uydagilar bek charchab ketadi, ishlab ishmaysimek eg'ir bo'lgan ekan. Yakshanba kuni cho'qim sirtga chiqmay bir orom olsin deb o'ylayman, lekin ertaga soat 8 dan joptib uydan chiqsak, ba'zida kechda 11-12 ga ara uyga qaytib kelamiz. Asosiyatdan shu sirtda bolalar bilan tabiatla uchrashtirish, undan keyin muhit amlashtirish, sirtqi muhit qanchalik kengchilikda, tabiat dunyosi qanchalik go'zal, bular bilmagan, tushunmagan qanchalik narsalar bor. Shuni bildirish uchun biz har yakshanba kuni cho'qim bolalar bilan sirtqa faoliyat olib boramiz. O'nga dala faoliyatlariga qatnashsizlar deyman. Dala faoliyatlariga qatnashsanga shu bolalarning o'zaro uyushtirgan faoliyatlar bo'ldi. Undan keyin taqib chiqish, masalan, piyoda menish degandek faoliyatlar bo'ldi. Shularga izchil qatnashib kelyapmiz. Piyoda menish, taqib chiqish deganlar bu hamdiliqi men o'ylagan dala faoliyatida bolalarni hamda sayliga aylanib chiqib. Billar degandekchi sirtdagi maydonlarda faoliyat deb o'ylagandim. Lekin hozir bularning deganda masalan taqib chiqish, piyoda menish degandek bu rasmiy dalada ip baradigan faoliyatlar bor. Mush faoliyatlar bolalar o'zi mustaqil qatnashamdi, yo sizlar birga qatnashamsizlar? Endi ko'pinchisiga o'zlari chiqadanda bir-birsiga marab ikkisi uchun. Ha. Endi ba'zi vaqtlarda biz birga chiqadigan nima bo'lsa, biz oila bo'yicha chiqqan vaqtimizda biz o'zimiz chiqamiz. Endi kollektivlik qanday bir klublarni kelgan vaqtida ikkisi ayrim chiqadi. Singlinga sen shu
mas'ul bo'lib, singlingni qo'g'dab, başlandı fəaliyyətlərini qilib kela olamsizlar? Masalan, bir qitim sizlar o'ylamagan bir xatarga yo'l qo'yib qolgan, yo bo'lmasa sizlar o'ylab baxmagan bir ko'ngilsizlik bo'lib qolgan, yo bo'lmasa bir narsalarni yuttirib qo'ygan, yo bo'lmasa yiqilib ketgan vaqtlaringlar bormi, yo'qmi? Bor. Sizlar yo'qmi? Oxirgi ikkisi bor, lekin oldidagi yo'q. Ha. Birinchi chapa yutib ketdi. Chapa yutib ketdi. Kimlar chapa yutib ketdi? Akamda. Qanday qilib yutib ketdi? Nima o'ydaverib, bu shu pirova degan chaqda shu bu aka bitta chapalib kelib, bitta bachchu bitta chapalib yutib ketdi degan chaqda aka Badaqada ben sizden gidip yaptım da bana bir de gidip verip özü de yutib ketdi. Ha, ishqalarning chapda o'xshashmidi? Ha. Keyin aşağıda o tamak yapılıp bağı çapını o'rniqni orqaga esib qo'yib, shu yilqi boshqa tamak yap bo'lganlar bilan bağı o'ynab, qo'qlashib. Oxiri keyin bağı oxirda yilqi arzaq sezib ketgan, lekin unchalik bağı yumshoq emas, yey tushmagan. Aşı tek daraxtning ustiga ashuna ko'z bağı. Ashlarni ilib, qizlar hozir bağı o'g'illarga boshlab itishdi ha. Lekin bağı tamak yapılmagan o'g'illardan boshqa hamma o'g'illar hammasiga tegdi mendan boshqa. Nasa aşı kiyimni yutirib qo'yib, keyin qanday qildinglar? Topdinglarmi, topolmadinglarmi? Tapadim. Oxirda bağı Topoldinglarmi? biz yamir tarafda o'ynayotgan chaqda keyin men bağı meni chapinim muxlisaning chapinini muxlisa qaytirib berib, keyin o'zimnikini izdiga ketdi. Keyin oxirida izlab oyliq bağı o'rindiqning orqasiga shu esib qo'ygan-ku. Keyin oxir bir aytsam, bolam hozir amma satrib oldigan vaqt beramiz. Hozir 5 oyoq borma deganda, bo'pti, bir hech kim o'yay bormaydi deb o'sha qo'yib, keyin bir talaliq go'sh uning chuyasi bağı Çungoşene VIP baralarına. Aşağıda bağı şu malum bir tabak o. Nakşı itip bulup. Hepimiz bir tatmasını bağı. Aşağı kılıp bir resim tatıp bulup. Kimden birip ağam. Naydi yaxshi. Demek chapandim tapalabsizlar, ha? Unda xusu vallahi naydi kichik qo'y, kichikdek 6 yosh. Cho'ng hamda 10 yosh. Mush bolalarni ansirmay qandaq bir klubga hamda balkim atigani chiqib qaytib kelishi mumkin, lekin bir kun hamda sizlar amra bo'lmaysizlar. O'g'ilni cho'ng bo'lib qoldi, 10 yosh kirdi o'g'il bola. Hamda bir balkim o'zi yolg'iz mustaqil bir faoliyat qilib kelsin deb o'ylashinglar mumkin. 6 yoshlikmishda umuq kichik qizni qanday ansirmay qo'shib qo'ydinglar? Bizning maqsadimiz hamda aka degan singli bir mas'ul bo'lish tuyg'usi bo'ldi deb qaraymiz-ku. Uning keyindan ota-onalar bolalar vaqt asrab emas, yaxshi ko'ramiz bolalarni. Bu kuyinish, asrash pek etkilik bo'lib ketgan vaqtda bolalar hamda bizga tayinib elish qisqiz ko'proq bo'lib qoldi ekan. Endi masalanga biz uyda o'tirib, balam degan maktabga ketdi, vaqalarmi, kechki qalammi degandek tuyg'ular bo'lmaz emasmi? Mushg'ul tuyg'ularni bilib bilmaylik bizda bir ansizlik paydo qildi ekan-ku. Bolalarni o'zlari ota-onasi yo'q holatda qanday bir ishlarni bajarish, qanday hal qilish o'rgansin degan masalada ashaq bir tuyg'u bilan biz bularni yashaq o'zlari yolg'iz faoliyatlar qatnashtirishni ko'proq ta'kidlayapmiz yaqinda. Demak, bularni xattirjam faoliyatga yo'lga sepsizlarmi? Xattirjam bozorchilarsizlar. Shu barchalarning bağı fuqamni rostdan qo'g'dayman. Lekin barchalarda hech kim bağı urmaydi, hech kim bo'za qilmaydi. Qo'g'daydi sabab fursat yo'q. Naydi? Boshqalarga berib qo'ydi. Mendan berib qo'ydi boshqalarga sizni. O'ynab turdi. Men o'ynab kelay, fukam qarab tur deb sizni qartib qo'yamda? Yo'q. Men bu boshqalar bilmayman. Muxlisa o'zi o'ynaydigan ya, mening o'ynagim bor yerda jiroq bo'lsa, men uzunam ketaman. O'sha bağı men o'ynaydigan yer borman, lekin men cho'qim cho'ba qilman. Men o'ynaydigan yer bilan muxlisa o'ynaydigan yer yine ko'zim ko'raman. Ha, bek yaxshi. Bek yaxshi. Shishenchilikda ko'raladi. Bek yaxshi bo'lish kerak. Bek yaxshi. Mushal bek yaxshi deb. Barchalardan bağı haqiqatan qo'g'dab baqqan. Masalan, biron bo'ktalarga berib bağı, keyin tuqqanlarni uyga berib bağı o'ynagan. Öl bağı zerikib, keyin tamoqni bağı qo'yib to'yib, keyin bağı talat o'ynagan, keyin linji bağı, ola degan bağı birsi
birisi bağlı 11 mi 12 yaş kız. Beni bağlı bek paka dep bağlı Demek endi ilqi amalba chiroyli gap qilib, hal qilib bo'ldigan ish bo'lsa, urushmanglar. Ben de baka. Desang anlamadim ha? Anlamagandan keyin sen Japan sepilib ketibsan da. Ular Aboşiningki gapini anglab bir nuqtadan hammamiz vuy deb ketdik-a, u bo'lsa-mu, singlimga birga faoliyatga chiqqan vaqtda men cho'qim qarayman. Lekin mening o'ynag'im bayaga singlimning bag'is kelmagan vaqtda men misha turib turing, men ayada o'ynayapman deb qo'yman. Cho'qim singlim men ko'rib tura oladigan doiraning ichida bo'lishi kerak deb. Men mushundan bak xush bo'ldim-ku. Chunki nurg'unlagan ota-onalar hamda bolalar kichik. Biz bularga mustaqillikni yetildirish bilan bir vaqtda biz o'zimizning ularning homiysi ekanligimizni unutib qolmasligimiz kerak-da. O'ynanglar deb bo'pmi mahallaga, bir yerlarga tashlab yetadi yoki bo'lmasa boshqa bir muhitlarda, bozorlarda, do'konchidigan muhitlarda hamda bolalar ko'chalarda o'ynaverdi. O'zining ko'rish doirasida emas-da. Anondan keyin tuyuqsizlik kashf bo'lganda yoki bo'lmasa ish tuganda esi kelib qoldi. Izlab chiqsa balkim bola yo'q. Demak, shunday ko'ngilsizliklarning oldini olish uchun nima deganda cho'qim uningga agar biz boramagan akvalaslar o'qituvchilari bir samra bo'lgan sharoitda bordi, bolalar mustaqillikni yetildirdiganga cho'qim bir bexatar muhitning ichida bo'ldi. Ham bolalarmi bizdan shuni o'rganibdi-da, men ko'rib turadigan doirada erkin faoliyat qilsang bo'ldi. To'g'ri. Men ma'nodan yana ikki narsani his qildim. Birisi shu men ko'rib turadigan doirada erkin faoliyat qilsam bo'ladi degan gap shunday-ku. Agar malda bolalarni o'ynashga qo'yib yetib qolsak, biz uyda ish qilsak, bolalar bizning ko'rish doiramizda emas, lekin biz xotirjam bo'lamiz. Lekin yana o'xshashli ko'rish doiramizda emas, bolalar bilan klub bilan taq chiqib ketdi. Bu joyda ansiraymiz. Shunga ota-onalardan deyman-ku, ansirmang. Bu xuddi siz uyda o'tirib bolalarni mahallaga erkin qo'yayotgandek ish. Amaliyotda taqdikimi sizning ko'rish doirangiz emas, lekin ma'lumning ko'rish doirasida. Shunga qo'rqmay bolalarni dala faoliyatlarga qatnashtirsanglar bo'ldi deymiz. Ham dala faoliyatini so'zlagan chaqda biz bir nuqtaga kuchaymiz-ku. Mush balalarning mustaqilligini oshiradigan, tabiatni ko'radigan, tushunadigan deb balalarning nuqtasi turib tushundiramiz. Lekin bu yerda yana bir nuqta bor. Am balalarningki mush ota-onalardan ayrilib turib qanday faoliyatga qatnashishi amaliyotda ota-onalarga bo'lgan bir mashg'ulanish. Ota-onalar bu yerda nimani o'rgandi degan chaqda qo'rqmay balalarning qo'lini qo'yib etishni o'rgandi. O'zining tashvishligini qanday yengishni o'rgandi. Hatto bu ota-onalar cho'ng bir ish chiqib ketami deb ansirmaydi. To'liq ansiraydigan bayqidek. To'psi yutib ketami, oyog'i sovib ketami, qo'sqi osh qalami deb. Endi haqiqatan balalar o'yinga berilgan chaqda u chaqda bak to'yib o'ynab ketmasligi mumkin. Lekin bir qatam osh qolganga amaliyot yeyishdan bo'lmaydi. Qo'saqning osh qilishningki hissiyotini bilishmi? Bu bir xil bilishchu. Bu bilish fursatini biz bolalarga berishimiz kerak. Balki undan keyin bir kun uyda o'tirib, ishtasi tutilib qolgan bolalar bir kun piyoda menga qo'shiq toza ichib kelganda, balkim o'xshaganda yoki o'xshamagan bo'lsa, bakda tiklab ketishi mumkin. Tomoqning qadri tilib texmi. Bo'ldi, bugun shunday yaxshi suhbatlashdik-a. Bu aboşiningki gaplardan bak hayron qoldik. Oxirida o'g'limizdan ham Umaqdan qizimizdan texim yaxshi o'rganib, texim ko'p bilimlarni, biz bilmaydigan texim ko'p bilimlarni bizga yetkazishni umid qilamiz. Sizlarga azroq ko'ngil so'g'imiz bor bo'lsin-mu? Valla eng yaxshi ko'rib yeydigan Misran qizlari. Ha? Bize bir şey daha. Undan keyin endi bundan keyin uyinglarda chimil bor bo'lsin. Chunki bolalarimiz uchun maxsus ishlangan bolalarimiz o'ziniki yuvish buyumlari bo'lsin. Sizlarga chimilin sog' qildik. Yaxshi ko'rib tutinglar. Lekin haqiqatda chimillar yo'q bo'lsin. Undan keyin bu yana chimilniki bolalarning immun iqtidorini yuqori ko'taradigan, azmini yaxshilaydigan butunlay cho'ngyicha dorilik o'simliklardan ishlagan cho'ngyicha dorilik cho'pchilanmasi. Bolalarni shundoqanda chilsa ham bo'ldi, xonimingiz butun chilsin bo'ldi. Undan boshqa idrakningki bolalarimiz uchun ta'minlagan, bo'pmi aboshi bek yaxshi foydalana oladigan bo'ldi-da, bizning bu mukofotlardan chaqmoq tezligida o'rganish usuli ni o'rgatadigan lazimat kartasi, undan keyin
ailevi kumtakta oyunu oynaydıgan, haksız mülazimet kartisi, bunu çok berip oynala. Bir aylık işler berip, bu da yakşambada idrak ötküzünglar. Ondan keyin idrakninki eng yangi mahsuloti bo'lgan balalarninki uyqu hamroyi ikki balamizga birdan. Voy rahmat. Yana shu Sizlarga shirin tushlar hamroh bo'lsin. Hoş buldinglarmi? Hoş buldinglarmi? Bizga bek hoş bulduk. Sevimli do'stlar, bugungi programmamizdan balkim ekran oldidagi yana nurg'unlagan do'stlarimiz o'zining necha vaqtdan beri aytilmayotgan qalb sirlarga javoblarni topgan bo'lishi mumkin. Kelar haftalik programmamizga ko'rishaylik. Xayr xo'sh.